To'rasi. Assalomu alaykum, fayzli telefon yo'lgan aziz mehmonlar, avvalo xush kelibsizlar. To'y jo'ralar, xush kelibsizlar, rahmat, saodatli bo'linglar. Nasib aka, endi to'ydan chiqib kelayotib, ukamizni bir tabriklab qo'yaylik, shu kuyov akamizni nomlarini. Baxtli, saodatli bo'linglar. Shu bugungi yozilgan dasturxonlar, qilingan ehsonlarni yaratgan ekan o'zi qabul qilsin. Hamma oilasi bilan baxtli bo'lsin. Uylanmaganlar uylansin. Nechta qoldi ichlarida uylanmaganlar? Kim bor? Startda kim? Qudratlar chiqib turasiz hozir o'sha. Kim? Kimsizlar? Hozirgi bitta qarshi joylamoqchiman. Yana kim bor ichimizda? Nodirbek, Nodirbek. Endi ismini olishni soz o'zini yetadi hozir o'zi. Nodirbek, nasibsin. Sizmi, Nodirbek? Siz. Bitta qarshi joy. Shu bolani oshlaylik. Yolg'izlik azob beryapti, yorsizlik azob beryapti. Yosh yaqin 30ni qoralab, Nodirbekni uylangis kelyapti. Go'zallar o'tadi qosh qopib, ketadi yurakka oq yoqib. Voy, tezroq 3-4 so'm pul topib, Nodirchikni uylangis kelyapti. Uylanay, to'y qilay endi bas. Yorvoray, shunchaki to'y emas. Bor axir yurakda ko'p havas. Iqboljonni uylangis kelyapti. Kiyov bo'l bir malak oldida, sochlari chamalak oldida, sabrni kosasi to'ldida. Iqboljonni uylangis. Uylanay, to'y qilay endi bas. Yorvoray, shunchaki to'y emas. Bor axir yurakda ko'p havas. Ikkinchisiga uylangis kelyapti. Rahmat, salomat bo'linglar. Uylanmaganlar uylansin. Endi o'zim keldim, akalarimiz yordam berdi. To'g'risi, shu kuyov to'ramizni tabriklab bering degan bir qadrdon akamiz iltimos qildilar. Shuning uchun kelib, niyat aka, mana, xudo xohlasa, tabriklab qo'ydik. Baxtli bo'lsin deganlar bitta qarsak chalib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. San'atkor do'stimiz xizmat qilganlar.